Bugun Olmazor tumanida bir yo'la ikkita maktabgacha ta'lim bo'limi ochildi. 441 hamda 432 bolalar bog'chalari zamon talablariga mos va xos qilib ta'mirlandi. Ochiq ranglar bolalarni o'ziga jalb qiluvchi suratlar bilan bezatildi. Guruhlarga ham pejirim va yorqin ranglarda multfilm qahramonlari rasmlari chizildi. Ushbu maktabgacha ta'lim bo'limlari jami 235 o'rinli bo'lib, outsourcing tizimida faoliyat yuritish uchun mo'ljallangan. 441 hamda 432 maktabgacha ta'lim bo'limlari so'nggi bor bundan 20 yil avval ta'mirdan chiqarilgan edi. Kapital ta'mirdan chiqarilgan bolalar bog'chalarida hatto landshaftlar ham zamonaviy va bejirim qilindi. Endilikda bu bo'shaga bolajonlar zo'r ishtiyoq bilan kelishlari shubhasiz. Bu kabi bunyodkorlik ishlari kelajak avlodning farovonligi uchun xizmat qilishi aniq.